Assalomu alaykum, Gilamlar 300 kanali obunachilari, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, bugun sizlarga bir manfaatli, bir yaxshi video qilsa harakat etamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ldan kelsa bir like bosinglar, gilamlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Obunachilar, bilasizlar, bizada 1 oydan 12 gacha qarzna beribmiz. O'z pulini bo'lib to'lasha olsangizlar ham bo'ladi. Bu videoni shu qarzna gilam so'rab bergan tanishlaringizga tashakkur qilish yoddan chiqmasin. Esa başladık. Benim metrajlarımız kelgan, sifati zo'r. Dalallaringizga, nelaringizga dim zo'r ketadi. Eni 3 metr, 3,5 metr, 4 metr razmerlari bor. Qalinligini kelib ko'rsangiz, qalinligi qalin, sifati zo'r bo'ladi. Har bir kvadrati 200 ming so'm, 180 ming so'm sotilib turgan vaz. Endilikda Gilamlar 300 YouTube kanalidan ko'rib keldik deysizlar, 150 ming so'mdan kirib beramiz. Plus qarzini olsangiz ham bo'ladi. Qarzini olganda tartibi nechik bo'ladi desangizlar, например, ishi gilamdan 3 metre, 4 metre atib olaman desangiz, eldindan 1 so'm pul bermaysiz, keyingi oydan oyina 150 ming so'mdan oylik to'lov chiqadi. 12 oyda bo'lib-bo'lib to'lab o'tiraverasizlar. Ustuna pena, sena hech qanday pul minmaydi и bankka aralashmaydi. O'zlaringizga kelib klik etib o'tirib o'tiraverasizlar. Xohlasangiz, meningning qalin variantda, seriya variantda chiqqanlari bor. Bular ham общем dahshat va sifatlari zo'r. Kelib ko'rsangiz, qalinligini ko'rasiz. Qalin bo'ladi. Bular yipqa qalin emas, sifati zo'r qalinlar. Har bir kvadrati 220 ming so'mdan kelasizlar. Gilamlar 300 dan ko'rib keldik deysiz, 200 ming so'mdan kirib beramiz bir kvadratini. Xohlasangiz miningli varianti, xohlasangiz готовый g'olilar bor. G'olilarimiz ikkinchi etajda. Ikkinchi etajga chiqsangizlar, barcha turdagi gilamlarni ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, bunda turkman g'oli bor. Turkman g'olini miningning qalinlikdagini ko'rmayapsiz obunachilar. В общем, dahshat zo'ri. Kelasiz, bemalol xarid etib ketaverasizlar. Ya zo'ri deydi-ku, shu turkman pechati konkret chiqqan, в общем, dahshat chiqqan, tillari diks to'qilingan. Kelasizlar, bemalol 81, 120, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4 tang razmerlar ham bor. Hammasi 30 metrga chiqquncha bo'ladi. Kelib bemalol olib ketaverasizlar. Bir kvadrati 300 ming so'mdan sotilib turgan. Endilikda kelasiz, 250 ming so'mdan kirib beramiz. Buni ham qarz olsangiz bo'ladi. Do'konimizda barcha gilamlardan ham 1 oydan 12 gacha qarzini olib ketaverasizlar. Kurig'ina shuni emas, hammasini beramiz. Xohlasangiz mini variantlari bor, xohlasangiz minilari. Bularni bahasi 80 ming so'mga tushirib qo'ydik. Kelib 80 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Bularni keyin 150 ming so'm. Minilari bor, 120 ming so'mliklari bor. Выбор dim ko'p. Neng? Kelib bemalol olib ketaverasizlar. Xohlasangiz mening ipak gilamlar bor, 200 ming so'mdan. Xohlasangiz mini vajda bor. В общем, dahshat chiqqan vajda. Neng? Keyin metrajdan ko'raman desangiz, neng 4 metr yeni halol metringizni qirqib beramiz и plus uylaringizga olib borib bo'shab ham beramiz. В общем, dahshat turadi emas. Kelasiz, bir kvadrat 80 ming so'mdan bemalol xarid etaverasiz. Aytganimdek qarzini olmasangiz bo'ladi. Agarda men bir dalanimni olaman, dalanim masalan 4 metr, 10 metr ullu dalanim degan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, agar shu o'zidan 4 metr, 10 metr olaman desangiz ham 40 kvadrat bo'ladi. 80 dan bo'lganda 3 million 200 ming so'm pul bo'ladi ekan. 3 million 200 ming so'm pulni ham siz 12 oyda bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Xohlasangiz 6 oyda to'lang, xohlasangiz 12 oyda to'lang. Где-то bir 300 ming, 200 ming so'mdan oyina to'lab beraverasiz ekanda. Xohlasangiz meningning qalin varianti go'kish. Mening в общем dahshat. Xohlasangiz mening turkman varianti, xohlasangiz mening xohlasangiz mening ochiq цвет lari, qizil цвет lari, xohlasangiz bu yazlar. Mana qarang, кожа li bo'ladi. Tiylar diks to'qilingan, tiyna qo'ling botmaydi. В общем, dahshat. Keyin men palasni pulida gilam so'rab yurgan obunachilarga kelasiz, palasni pulida ishi gilamni bir kvadrati 40 ming so'mdan kelib turib bemalol xarid etib ketaverasizlar 40 ming so'm. Kelasiz, bunda ham bayna 40 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Xohlasangiz mening синий цвет da chiqqanlar ham bor. Mening в общем dahshat chiqqan o'zida 200 ming so'mdan bir kvadrati. Agarda siz ishimdan 3 metre, 4 metre atib olaman desangiz, keyingi oydan oyina 200 ming so'mdan oylik to'lov chiqadi. Bo'lib-bo'lib to'lab o'tiraverasizlar. Xohlasangiz bunda qizil varianti 200 ming so'mdan sotilib turgan o'zida kelasiz, 150 ming so'mdan olib ketaverasiz. Plus aytganimdek qarzini olmasangiz bo'ladi. Xohlasangiz meningni varianti. Metrajli variantlardan ham gilamlardan assortimentlar dim ko'p. Bemalol kelib o'zlaringizga yoqqanlarni xohlasangizlar naqd pul, xohlasangizlar qarzini olib ketaverasizlar obunachilar. Bu hali birinchi etajimiz, ikkinchi etajda bundan ham zo'r gilamlar bor. Kelaverasizlar bemalol. Keyin obunachilar, bizada siminning скидка ga tushgan o'zlar bor. Kelasiz, 100 so'mdan olib ketaverasizlar. Qalin qizi qalin, в общем, dahshat vaj. Ining kelib turib bemalol kessangiz bo'ladi. Xohlasangiz minninglari bor. Xohlasangiz minni vazza bor ining. 50 ming so'm. Kelasiz, 50 mingni olib ketaverasizlar. Yana 2 metr. Xohlasangiz bularidan bor. Xohlasangiz uning выбор i dim ko'p. Mening metrajlar ham bor ina. Metrajlar. Qarang, bizada ishining bir to'p, ikki to'p qaytib ketgan vazza bor. Скидка da obunachilar 35 so'm ining. Ishini o'zi ining 35 so'm kelasiz. Bularnikina 40 so'm. Bunda bor ina 40 ming. Ha, unda ham bor 40 so'm. Kelasiz, bemalol olib ketaverasizlar. Buning vazza dim ko'p. Kelasiz, bunda yine ipak gilam, yana 1,5 metrlik ining. Ishi ipak gilamni o'zini ham kelib turib 80 so'mni olib ketaverasizlar. Bu vaz bor 80 ining. Выбор i dim ko'p. Hali bu videoda dimam sizlarga ko'rsatib berib bilmay turibman. Kelasiz. Arzon baholarda плюс скидка baholarda qilib beramiz ining. Kelasiz, ish o'zini 80 so'mni olib ketaverasizlar. Ining. Yana 1,5 metrlik. Buning o'zi bulari bayna 80 so'm. Kelasizlardan bemalol o'zlaringizga yoqqan gilamlarni shu olib ketaverasizlar. Xohlasangiz naqd pul, xohlasangiz qarzini olsangiz ham bo'ladi. Mening бюджетный variantda 40 ming so'mdan ham bor. Bularni xohlasangiz o'zlaringizga yoqqan metrini olib ketaverasizlar ining. Выбор dim ko'p. Bu hali bizani birinchi etajimiz bo'ladi. Ikkinchi etajda bundan ham ko'p gilamlar. Obunachilar, ko'pchilik obunachilar bizani manzilni so'raydi. Manzilimiz Urganchda Ko'yna mashin bozorining yanında bo'ladi. Gurlan yo'lini ustida obunachilar. Bizani do'konimiz to'g'risida ko'pchilik biladi. Avto Alam mashin sotadigan salon bor. Yon boshida Kapital Bank. Agarda bu yoqdan kelsangizlar, Urganchning shahridan kelasizlar. Gullenskiy, Ko'yna mashin bozor, hozir ya moda bozor degan chiqdi, xotinlar kiyimini sotadigan. Shundan Gullan tarafga qarab kelaversingizda, chap qo'llaringizda chiqadi Gilamlar 300 magazini. Yine. Yon boshimizda Avtomir avtosalon bor. Bu yoqdan kelsangizlar, Gullandan, Yangi bozordan, Mangitdan kelasizlar. Sputnikdan sal o'tib, o'ng qo'lingizda joylashgan bo'ladi Gilamlar 300 magazini. Gilamlar kerak bo'lsa, bemalol Gilamlar 300 ga kelaverasizlar. Xohlasangiz naqd pul, xohlasangiz qarzidan beraveramiz. Shu bilan video rolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.